havo mavjlarida ozodlikning qurultoy eshittirishi. Assalomu alaykum. Mikrofon oldida Abdulla Iskandar. Bugungi eshittirishimizni qo'shnilar tanlanmaydi yoki o'zbek-qirg'iz chegarasidagi tarang vaziyat yechimi nimada degan savol ustiga qurdik. Bugungi eshittirishimizda demak Fransiyadan siyosatshunos Kamoliddin Rabbimov ishtirok qilmoqda. Kamoliddin aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shu bilan birga mana shu voqealarni chegara bo'yida yoritib kelayotgan jurnalist, ozodlik jurnalist Sanjar Eraliyev o'zbek-qirg'iz chegarasidan turib bizni eshittirishimizda ishtirok qilmoqda. Sanjarbek, eshityapsizmi bizni? Assalomu alaykum. Shu bilan birga eshittirishimizda Toshkentdan siyosatshunos Komron Aliyev ishtirok qilmoqda. Komron aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hamma qatnashchilarga salom. Kamoliddin, qalay sog'lar? Rahmat. Eshittirishimizda qirg'iz jurnalisti, Ozodlik radiosining qirg'iz redaksiyasi rahbari Venera Sog'indiq qizi ishtirok qilmoqda. Venera xon, xush kelibsiz. Rahmat, salomat. Demak, qo'shnilar tanlanmaydi degan so'z tushunarli endi sizga ham, tarjima qilishga ham hojat bo'lmasa kerak. O'zbek qirg'iz chegarasidagi tarang vaziyat borasida shu bilan birga o'zbekistonlik tahlilchi Anvar Nazirovni ham fikrlariga quloq beramiz. Anvar Nazirov dunyodagi ko'pgina tashkilotlar, xususan mana shu nizolar bo'yicha tashkilotlarga hisobotlar yozib keladi mintaqadagi. Demak, 23-iyulda yuz bergan hodisa borasida O'zbekiston va Qirg'iziston chegara xizmatchilarini mahalliy vakillari uchrashuv o'tkazishgan. Qirg'iziston chegara xizmatining rasmiy bayonotiga ko'ra, O'sh va Jalolobod viloyatlari bo'yicha mas'ul Abdukarim Alimbayev O'zbekiston chegara xizmatini Vostok boshqarmasi rahbari Oybek Qosimov bilan uchrashgan. Uchrashuv chog'ida tomonlar hodisa borasida o'z versiyalari bilan o'rtoqlashganlar va har ikkala taraf ham prokuratura yordamida hodisani tergov qilishga kelishib olgan. Shu o'rinda qirg'iz tarafi o'ldirilganlar borasida rasman kechirim so'ragani borasidagi xabarlarni Qirg'iziston chegara xizmati haqiqatga mos kelmaydi deb tarqatgan. Unga ko'ra, ya'ni qirg'iz tarafiga ko'ra, O'zbekiston chegarachilari qirg'iz chegarachilariga qarata birinchi bo'lib qurolni qo'llashgan. Qarama-qarshi ayblovlar ham aytilmoqda, ya'ni o'zbek tarafi qirg'izlarni, qirg'iz tarafi o'zbeklarni ayblab keladi. Endi Venera, siz yoritib kelasiz bu masalani uzoqdan. Ya'ni bunaqa paytda haqiqat qayerda degan savol chiqadi. Nima bo'lgan edi o'zi o'sha kuni? Endi hozir Qirg'iziston bilan O'zbekistonning chegara yetakchilari ushbu o'qiyani ikki taraf o'z-o'zincha iliktay tergov yurgizadi deb ma'qullashdi. O'shaning jinoyatlarini kuta turali. Hozircha Qirg'iziston tarafining rasmiy buloqlari bergan ma'lumot bo'yicha o'zbek chegarachilar Qirg'iziston tarafga o'tib ketgan. Ani nega o'tib ketdinglar deb taqtaylar deganda ikki taraf urushib ketgan, mushtlashib ketgan balkim. Biz o'zimiz ko'rgan yo'qmiz-da. Anan qirg'iz tarafining rasmiy ma'lumoti bo'yicha o'zbek chegarachilari birinchi o'qqa chiqqan. Анан алар жооп ретинде угатып, ушундай бир өзбек чегарачы ошол жерде жан берип, экинчиси ооруканада кийинчерээк каза болду. Ушул маалыматты алып атабыз. Эми азырынча өзүңүз билесиз, бул чегара негизи тынч эмес. Акыркы 5 жыл ичинде 21 жолу атышуулар болуптур. 110 адам өлдү деген нима бир ракамдар бар да, 110 адам эки тараптан өлгөн. Кыргызстандык чегарачылардан 5 киши каза болуптур ушул угатуулардан да, кыргыз-өзбек чегарасындагы угатуулардан 2008 жылдан баштап. Мен өзбек тараптан биринчи жолу ушундай каза болуп атат. Бирок негизи чегарадагы мамилелер ушул жердеги акыбал негизи курч болуп кетти да, өзүңүз деле көрүп атасыз, агрессивдүү болуп баратат. Лекин мына сарлавхамызда кошунлар тандалмайды. Яны биз кошуну тандалмайды. Эмне кылабыз энди? Бирге жашайбыз. Шу маселе кандай жашайбыз? Яны окутулган болсам да. Бул эми менин бул жердеги биз менен байланышта турган эксперттер менен макул болот болуш керек. Мамлекеттик саясат туура жүргүзүлүшү керек да. Анткени мисалы Кыргызстандын чегарачы жетекчиси менен мен сүйлөшкөнүмдө ал айтып атат, ушул чегарадагы бир 10 жылдын ичинде 21 жолу атышуу болсо, ушул атышуулар ушул жерде каза болгон эл тууралуу кат жазып, мындай бир расмий Ташкенттен жооп алалы десе, бир да жооп келбейт экен да. Жооп жок. Ушул чоң маселе болуп атат. Анвар Назировдун, тахрилчи Анвар Назировдун фикирлерге кулак салсак, кошунлар тандалмайды деген мавзуга сиздин мунасабатыңыз. Шуну мен кошунлар шуну айтмакчымын, кошунлар тандалмайды. Биз өзүбүздөн өзүбүз алдап жүрөбүз. Эки шунча жылдан бери биз Түркия халкы, бул афсуски бул нерсе бузулуп кеткен. Бизанын ham айыбыбыз бар. Мен hiç kanaka reaksiya yok otta. Kıhtaylı Uygurlarını öldürüp yatıp hiç kanaka reaksiya yok. Hiç namaka reaksiya yok. Bu mintakanın geleceği yok ne kadar. Bilasın, eğer bize hava nafsede reaksiya olsa iktisadi uçuşan bu mıydı? Bu kanakalar uzunu tanlaş, uzunu bir kanakadır manfaatlarını bilişen kere biz katta başlanadı. Umar mintakayı mı ama başlasan Uzbekistanlık yap. Ne o, koşun tanlamıydı,
doğru. Şunu oylayış kereken, ne kılıyoruz da bize? Bu Kırgızistan muamması şunaka ki bu kim hükümet yapasa da bulmasın Özbekistan'da bu muamma kaladı. Ve şunca cevap atarız. Başına cevap veriş için. Lakin kim bulmasa hükümet yapası da bu yok mu, yakışı mı, yaman mı? Bari bir, eğer siz işte, taktagül kambaratanı kurgun da bir ağzını verseniz ama vermeseniz ama bunda yan farkı yok. Bari bir bu milletçiliğini bilirsin mi? İşte, Rusya'da hem şuna kesin var mı? Bari bir kanakası taşkı kutçu bu kanan aslında ayıbleşik hareket kadar. O zaman 30'un çiler Germaniye'nin şuna kadar oldu. Bu diyen kimdir? Bari bir ayıbdar bu durada. Esir siyaset hem şuna kadar. Kudu şuna kadar okşar. Bu yangiliği yok. Bu kim ayıp darbalı? Barbar Özbekistan ayıp darbalı diyor. Kazakistan ayıp darbalı. Kottam avlaket tasu binini. Apko yaptık tasu üçüncü olan yaptı. İşte kambaratanı kurulsa ya. Razılık versen barbar şuna kadar yaptırdı. Bu fakt bu. Yaman yakışmaz. Bu faktı tam alınmıyor yaptı. Bilesin mi? İrada iyi olma hükümet tepasında oturmayamış. Özbekistan, Kazakistan hükümetlerin tepasında oturgana. Bilmiyorum ama şu faktı bu. Bu uruş bozsun, kol tokulsun deyip ben etmiyor ama. Bunu hala düşünerdi. Niye ki gün? Şimdi kere yaptı ki Kırgızistan stovarı şimdi okey yaptı. Hükümette mesela masuliyetsizlik, Basri, Bişkek, 100% masuliyetsiz siyaset. Hiç kanaka masuliyet yok. Ve cevap vermeyordu uzun hududda ne oluyordu kendi. Canlıkta şuna kadar faşistik gruplar uğraşı olan ki buna da barbar ne oluyordu kendi. Buna ahir geçe yetkizmek için. Buna da rasyonel fikir yok, mantık yok. Buna buna müzakara varıp düşündürüş bu bir vakt, bir kargını ketkiliş. Bu tahlilçi Anvar Nazirov'un fikirleriydi. Şu oranda Toshkentlik tahlilçi Kamuran Aliyev'ga bağlansak, Kamuran aka, sizning fikirleriniz qanday? Mana Venera Sog'indi qiz aytdiki, O'zbekiston hukumatidan har safar munosabat so'raganimizda javob ola olmaymiz dedi. Biz ham jurnalist bo'laroq ola olmaymiz, ya'ni javoblarni. Ya'ni shu ma'noda qarz ikki qo'ldan chiqadi degan gap bor. O'zbekistonda ham aybi bormi mana shu hodisalarda? Nima deb o'ylaysiz, Kamuran aka? Endi bu masalalarni bunaqa yo'nalishda bir muhokama qilishga haqqimiz yo'q. U aybdormi, bu aybdormi gap u yerda emas. Yo'q, qo'shnilar tanlanmaydi deymiz. Ya'ni qanaqa qilib birga yashash, muloqot haqida gapirsak-da, ya'ni muloqot nuqtalari, dialog nuqtalari qayerda? Kim aybdor degan savoldan ko'ra. Muloqot albatta, albatta bo'lish kerak, muloqot bo'lish kerak. Bu masalalarga bu yondashuv ham hozirgi darajada emas, butunlay boshqacha bo'lish kerak. Ya'ni masalan, xalqqa ma'lumotlarning hammasi yetkazilishi kerak. O'sha ikkala tomonning uchrashuviga ham agarda e'tibor beradigan bo'lsak, har bittamiz o'zimizni alohida kechiramiz dedi. Nima uchun? Demak, bir tomon o'zini versiyasini aytib, ikkinchi tomonga tahdid qilmoqchi, u tomon ham o'zini versiyasini aytib, yo'q, bu noto'g'ri gapiryapti. Boshidan masalan janjalga qadam qo'yilyapti. Bu yerda masalan birlikda masalan komissiya tuzilishi kerak edi, birlikda o'tirish kerak edi va uni har bir qismi masalan jurnalistlarga o'sha press konferensiyalar orqali xalqqa yetkazilib turish kerak edi. Kimdir aytishi mumkinki, bu narsalar munosabatlarni og'irlashib kelinadi deb. Lekin menimcha bu narsalarning hammasini tegida o'sha 1900-yilda yillarda mustaqillik olayotgan bo'lgandigi o'sha o'zgandigi o'zbek qirg'iz qirg'inlarini biz oxirigacha o'rganganimiz yo'q. Xalqqa bu to'g'risida yetarli axborotlar berilmadi. Qanaqadir 10 ming o'zbek masalan o'ldirilgan u bu degan axborotlar bilan chegaralanib qolindi. Ularni tegiga yetilmadi, masalaning mohiyati o'rganilmadi yoki maxsus ravishda xalqdan masalan yashirildi. Demak, Kamuran aka sizning tushunishimcha, demak, bu masala bilan qiziqadigan birgalikda qilish kerak. Odamlardagi ma'lumotlarga ma'lumotlar bo'yicha yetish mumkinki, o'sha vaqtida Sovet ittifoqining tarqalishidan oldin bu Kreml tomonidan maxsus uyushtirilgan va Gorbachev tomonidan Kruchkovga berilgan topshiriq edi. Nima bo'lsa ham Sovet Ittifoqi kerak. Agar Sovet Ittifoqi bo'lmaydigan bo'lsa, unda O'rta Osiyoda yashaydigan vahshiy xalqlar bir-birini yeb qo'yadi degan fikr o'rtaga tashalgan edi. Uni isboti sifatida o'sha O'shda va O'zganda qirg'inlar uyushtirilgan edi. Sizni gapingizni tushundim. Demak, taftish birgalikda qilinishi kerak edi. Hozir alohida-alohida Qirg'iziston o'zicha emas, nima emas, birgalikda komissiya tuzib, birgalikda tekshirish kerak degan fikr. Tushundim sizni. Endi mana hozir Sanjar Eraliyev bilan aloqa tiklandi. Sanjarbek, bizni eshityapsizmi? Mana siz chegaraning u taraf, bu tarafidagi odamlar bilan gaplashib, bizga lavhalar yuborib turasiz. Qo'shnilar tanlanmaydi deyapmiz bizani bugungi suhbatimiz. Ya'ni o'sha qurolli odamlarni hisobga olmaganda, o'sha yerdagi chegaraning u yoq, bu yoq tarafidagi odamlarning bir-biriga munosabati qanday? Tarangmi yoki yaxshi qo'shnichilik alomatlari bormi? Ya'ni yashay olamizmi biz birgalikda?
aynıdan da şu ötki oxirgi voqealardan ham aksida bo'lgan shu otishuvdan keyin ozgina cho'chish bor odamlarda, chegaraga yaqin yashayotgan insonlarda ozgina cho'chish bor, nima bo'lib ketarkin yana degancha. Bu nisbatan bir-biriga muomalasi, aloqa qatnashlar haqida men juda ham bunday negativ bir fikr ayta olmayman. Bir-biriga intilishlar, qo'shnichilik aloqalarini tiklashga bo'lgan harakatlar normal holatda bo'lyapti, lekin bu davlatlar o'rtasidagi siyosat bunga qandaydir bir to'sqinliklar yaratmoqda. Meni jurnalist sifatida shaxsan payqaganim, chegaralarni yopiq turishi yoki o'tkazish borasidagi bunday murakkab holatlar odamlar orasida ma'naviy va moddiy ziyonni keltirib chiqaryapti-da. Masalan, ma'naviy deganda qanday desak, bir-birini oldin to'ylariga, azalariga bemalol qatnab yurgan odamlar vaqtida yetib borolmayapti. Buni natijasida o'zaro qandaydir bir xafagarchiliklar kelib chiqyapti. Meni to'yimga kelmading yoki meni qandaydir bir o'tirishimga kelmading degancha. Moddiy tomondan avval o'sha chegarada o'zaro, ya'ni ikkita davlat siyosati muammolaridan oddiy odamlar zarar ko'rmoqda demoqchisiz, Sanjarbek? Ya, oddiy odamlar zarar ko'rmoqda. Masalan, oddiy chegarada savdo-sotiq ishlari bilan, masalan, O'zbekistondan o'sha o'g'itlar bu tomonga arzonroq kelardi, Qirg'izistondan qaysi bir materiallar u tomonlarga o'tib turardi. Shu narsalar ham hozir to'xtatilgan. Iqtisodiy tomondan odamlarga ziyon kelmoqda. Va yana bitta narsani alohida ta'kidlash kerak. Chegaralarni yopiq turishi ikki davlat o'rtasidagi qandaydir qonun buzarliklarini kuchayishiga sabab bo'lmoqda-da. Masalan, poraxo'rlik, soldatlarga, o'sha askarlarga pul berib yashirin tarzda o'tish yoki o'sha qonunlarni buzib yashirin joylardan o'tishga to'g'ridan to'g'ri o'sha chegaralarni yopiq turish sabab bo'lyapti. Demak, bu holatdan, o'sha chegaralarni yopiq turishidan, chegaradagi miltiqli odamlar, siyosat vakillarini holatidan oddiy odamlar, ya'ni oddiy o'zbekistonliklar, oddiy qirg'izistonliklar zarar ko'rmoqda. Bu Sanjar Eraliyevning fikrlari chegara bo'yidan turib bizni eshitishimizda qatnashyapti. Sanjarbek, rahmat. Biz bilan qoling, biz bilan aloqadan uzilmang. Endi mana Kamoliddin Rabimov hozir biz bilan aloqada, Fransiyadan tahlilchi. Kamoliddin, sizning kuzatishlaringiz qanaqa? Umumiyatla Yevropada bilamiz, davlatlarda chegara bir shartli bo'lib qolgan. Biz masalan Belgiyaga o'tsangiz, Shvetsiyaga o'tkazib o'taverasiz bemalol. Ya'ni shu ma'noda sizni kuzatishlaringiz qanaqa? Markaziy Osiyoda azaldan birga yashab kelgan odamlarni endi chegarachilarni bir-birini otishib yurishi bir qandaydir bir nima ko'rinmaydimi? Bir dahshatli ko'rinmaydimi? Bu bilasizmi? Menimcha uzoq vaqt cho'zilmaydigan bir tarixiy holat, chunki umuman Markaziy Osiyoda vaziyat o'zgarishi kerak. Markaziy Osiyoning 5 ta respublikasi mustaqil bo'lgach, ularning ichki va tashqi siyosatining markaziy stirjini bu mustaqillik siyosati. Ya'ni mustaqillik deganda ular hattoki izolyatsionizmni ham tushunishyapti. Endi O'zbekiston va Qirg'iziston o'rtasidagi mana shu muammolarning 3 ta katta jihati bor. Bu siyosiy, geosiyosiy va sotsio-madaniy. O'zbekiston keyingi davrda anchagina izolyatsion siyosat olib bordi. Bugungi kunda O'zbekiston hukumatining davlatchiligining mintaqada va dunyo hamjamiyati orasida legitimligi yo'q desak ham bo'ladi. Chunki qo'shni davlatlar va dunyo hamjamiyati O'zbekiston hukumatiga ishonmaydi. O'zbekiston hukumati o'zining avtoritar jamiyatga qarshi qaratilgan siyosati orqali obro'yi juda ham tushib ketgan. Ya'ni O'zbekiston hukumatining aytgan gaplariga hamma yoki shubha bilan qaraydi yoki hech kim e'tibor bermaydi. O'zbekiston, mana faraz qilaylik, O'zbekiston hukumati kelajakda demokratik bo'ladigan bo'lsa, qo'shnilar bilan munosabat qanday? Bu savolga menimcha sotsio-madaniy nuqtai nazardan javob berish mumkin, chunki o'zbek jamiyatining ma'lum bir moyilliklari va tarixiy shakllangan bir qarashlari mavjud. Mana ya'ni O'zbekiston bilan Qirg'iziston o'rtasida ham davlatlar o'rtasida ziddiyatlar bor, Tojikiston o'rtasida ham ziddiyatlar bor. Lekin demokratik hukumat bo'ladigan bo'lsa, ya'ni xalqning irodasi orqali harakat qiladigan, fikrlaydigan hukumat bo'ladigan bo'lsa, O'zbekiston va Tojikiston o'rtasida ziddiyatlar bo'lmaydi. Chunki o'zbek va tojik millati o'rtasidagi o'zaro ishonch va sotsio-madaniy juda ham bir-biriga yaqinlik mana shu ziddiyatlarni yoki yo'qotadi yoki juda ham past darajaga tushiradi. Lekin O'zbekistondagi hozirgi avtoritar rejim O'zbekiston va Qirg'iziston o'rtasidagi
sovuq munosabatlarni bir maromda ushlab turibdi. Lekin keyingi 20 yilda O'zbekiston jamiyatchiligida Qirg'izistonga nisbatan juda ham katta hadiksirash shakllandi. 91 yilda qirg'in bo'ldi va SSSR, sobiq SSSR prokuraturasining shakllantirgan delolariga ko'ra kamida 1200 ta odam o'ldirilgan, shundan 1050 tasidan ko'prog'i mutlaq aksariyati etnik o'zbeklar bo'lgan, ya'ni o'zbeklar qirilgan. Endi mana roppalasi 20 yil o'tib, 2010 yilda xuddi shunday qirg'in bo'ldi va 3 ta xalqaro, ya'ni bitta xalqaro komissiya va 3 ta boshqa 2 ta komissiya, ularning hammasining xulosasi umumiy bo'ldiki, bu yerda ham o'zbeklar qirildi. Va agarki demokratik hukumat bo'ladigan bo'lsa, xalqning xohish irodasi bilan boshqariladigan hukumat bo'ladigan bo'lsa va legitimligi yuqori bo'ladigan hukumat bo'ladigan bo'lsa, O'zbekiston hukumatı 30 millionlik va markaziy Osiyodagi eng qudratli armiyaga ega bo'lgan hukumat qarab turmaydi. Ya'ni Qirg'iziston davlatchiligi uchun Karimovning avtoritarizmi aslida ancha qulay. Ya'ni ular hozir Karimovning avtoritarizmiga nima desam ekan, minnatdorchilik bildirish kerak. Lekin kelajakda demokratik hukumat bo'ladigan bo'lsa, bu muammolar o'ylaymanki o'zining yechimini boshqacharoq bir tarzda nima bo'lishi mumkin. Geosiyosiy nuqtai nazarga ham to'xtalmoqchi edim. Aha, marhamat. Yaqinda Qirg'iziston o'zining geosiyosiy yo'nalishini aniq belgilab oldi. Ya'ni u Amerika Qo'shma Shtatlarining bazasini chiqarib yubordi va bu orqali to'laligicha Rossiya geosiyosiy hududiga o'tdi. Ya'ni to'laligicha. Bu rasmiylashtirildi. Va O'zbekiston keyingi paytda, ayniqsa keyingi bir necha yillarda G'arb bilan, jumladan Amerika Qo'shma Shtatlari bilan intensiv aloqaga va o'zaro ishonchga kirishayotgan davlat. Demakki, O'zbekiston Qirg'iziston o'rtasidagi ziddiyat ayni paytda geosiyosiy ahamiyatga ega bo'lgan, bu geosiyosiy motivlarga ega bo'lgan davlat. Chunki Qirg'iziston o'zining mana shunday xatti-harakatlari ortida Rossiyaning qo'llab-quvvatlashiga ishonadi va kutadi. Va O'zbekiston esa G'arbga ko'proq orqa qiladi deyishimiz mumkin. Kamoliddin aka, endi oddiy savol, mana eshitishimiz boshida ko'targan oddiy savolimiz. Qo'shnilar tanlanmaydi, ya'ni biz mana shu qirg'izlar bilan ertaga, undan keyin, indinga yashay olamiz, chunki mana Sanjarbek aytdi, odamlar yashay oladi, faqat siyosatlar xalaqit beryapti degan oddiy fikrni aytdi-da chegarada turgan muxbirimiz Sanjar. Qiyin, to'laligicha bu fikrga qo'shilishim qiyin. Masalanki O'zbekistonda demokratik bo'ladigan bo'lsa ham, lekin millatlar o'rtasidagi munosabatlar shakllangan. Sotsio-madaniy ikki millat, ya'ni o'zbeklar va qirg'izlar mutlaq bir-biridan farq qiladigan millatlar. Ularning zihniyati bir-biridan farq qiladi. Bittasi o'troq bo'lgan bo'lsa, ikkinchisi ko'chmanchi bo'lgan, bittasi islomiy bo'ladigan bo'lsa, ikkinchisi mutlaq islomdan ancha uzoq bo'lgan millatlar. Shuning uchun o'rtadagi ziddiyatlarga yechim topish kerak. Imkon qadar tinch yo'l bilan yechim topish kerak. Qirg'izistonda katta o'zgarishlar bo'lyapti. Qirg'izistonda sekin-sekin o'zining o'sha diniy o'zligini anglashga intilishlar ham bo'lyapti. Lekin ayni paytda Qirg'izistondagi millatchilik Qirg'iziston davlatchiligining boshini yeyayotgan eng katta omil. Alo. Demak, muammolar ertaga ham davom etishi mumkinligini ehtimolini aytdi Kamoliddin Rabimov. Biz Qirg'iziston prezidentini parlamentdagi vakili O'razbek Moldaliyevga eshitirishdan oldin qo'ng'iroq qildik. U kishi aytdiki, Qirg'iziston O'zbekiston chegarasidagi chegaralarni aniqlanmaganligi muammolarning onasi bo'lyapti dedi. Ya'ni chegara delimitatsiya qilinmagan, chegara qayerda ekanligi noma'lum bo'lib qolyapti. Demak, O'razbek Moldaliyev bilan suhbatni e'tiboringizga havola qilamiz. Bu masalada chegarani taqtay turgan masala o'tirli uzarib sozilib ketdi-da. 2000-yinchi yili boshlangan. Bu yil 2013-yinchi yildan avgustda bo'lib qoldi o'zi. 2013-da bir yotat. Taqsab talash bo'lgan yerlari bo'yicha masalani chechib, 250-dan qiynalay bu masalaga chek qo'yish kerak edi-da. O'shaning uchun bu masala o'tirli sozilib ketdi. Oşun üçün janagı çegaradagı narazçılıktardın bolup atkan sebebi de oşundan. Takталбаган çegarada ar bir tarap bul menin jerim dep эсептей берет. Кытай менен Кыргызстан чегараны тактады. Маселе жок азыр. Казакстан менен чегара такталган. Бул боюнча дагы маселе жок. Азыр ушул Өзбекстан менен Тажикстандын ортосунда чегаралар калды. Ушул маселелерди тактабасак, бул маселени ар кандай ушундай чатактар, жанагындай кайгылуу окуялар боло бериши мүмкүн. Буга чейин дагы чек арадан
Özbekistan birliği орнатқан миналарға Тажикстан менен Кыргызстандын жарандары кабылып жарылган мал жарылган учурлар болгон. Чегарадан өткөн Өзбекстандын жарандарын, Кыргызстандын жарандарын өзбек чегарачылары аткан учурлар болгон. Кыргызстандын чегарачыларында жана чатактын жаңын көрүп атабыз ушундай. Бир чегарачынын аты бир чегарачы жарадар болуп калды деди. Ушуну бийлик чечип маселени тактап туруп, анан чекит коюш керек да. Кандай чечиш керек? Кандай усул менен? Мисалы, мылтык мененби, адам өлтүрүш мененби, уруш менен, согуш мененби жана дөңгөлөк стол атрафында отуруп бир бул жерде мылтык менен чече турган маселе жок экен. Мылтык менен чечиле турган маселе болсо, мылтыгыңызды көтөрүп келиңиз. Бул эмне деген сооронуңуз сиздин? Демек, Оразбек Молдалиевдин гаплерин бир аз тержиме кылсак, бу prezidentni parlamentdagi vakili O'rozbek og'ani aytishicha muammolar mana chegaralar aniqlanmaganligi. Masalan, qirg'iz xitoy chegarasi tinch, qirg'iz qozoq chegarasi tinch, faqat ozgina problema qirg'iz tojik chegarasida bor va shu bilan birga o'zbek qirg'iz chegarasi aniqlanmaganligi muammo bo'lib qolmoqda. Venera Sog'indiq o'g'li, sizning ham fikringiz bormi mana shu? Men negizi O'rozbek Moldaliyevni. O'rozbek Moldaliyevni aytganiga qo'shilmayman. Анткени мисалы Америка менен Канаданын ортосунда талаштуу жерлер бар. Ал эки мамлекет сүйлөшүп алган. Биз талаштуу жерлерди тактайбыз деп эч убакта талашпайбыз бири-бирибиз менен. Ошол жер талаштуу жер бойдон кала берет. Биз бири-бири менен урушпайбыз, согушпайбыз, ынтымакта жашай беребиз деп. Биз деле ошентип оокат кылсак болот. Кыргызстан менен Өзбекстан. Анткени кыргыз өзбек эли ушул азыр биз алыс отурабыз Кыргызстан менен Өзбекстан. Ошол жерде жашап аткан эл Санжар күндө эле бизге кабарларды берип атат го. Алар тууган болуп калган бири-бирине. Кыз берип атат, уул үйлөндүрүп атат. Алар ынтымакта жашап атышат. Бул жерде эле кеп мамлекеттик саясат. Ошол эле Кыргызстан менен Өзбекстандын өкмөттөрү чек арада эч убакта оок атылбайт деп тыюу салып койсо аскерлерине мындай окуялар болбойт эле да. Мына 19 июнда Баткенде өзүңүздөр билесиздер 39 жаштагы кыргыз жигитти үйүнө чейин кирип барып өзбек чек арачылары атып өлтүрүп кетти. Чарбакта быйыл эле жазда элдер кирип келип барымтага алып кетишти 30 кыргыз жаранын барып подвалга тыгышты бир суткадай. Ушундай окуялар эки элди агрессивдүү кылып баягы ачуулугу бири бирине каршы коюп атат. Бирок ушунун баары мамлекеттик саясаттын артынан болуп атат. Карапайым эл бири бири менен мушташкысы урушкусу келбейт. Демек Оразбек Молдалиев айткан ошо чегаралардын ноонук экенлиги халы ок атышка асас бермейди. Яны мылтык колдонушка асас бермейди. Ар бир сантиметрди биз качан тактап өтөбүз? Бул силердики болчу биздин качанкы бир 17 атабыздан калды беле. Ал жерде ошол эл аралашып эле жашап келген, азыр да аралашып жашап атат. Ар бир сантиметрди тактайбыз деп тырышпашыбыз керек. Биз жөн эле ынтымакта сүйлөшүп алышыбыз керек. Тынчтык акырда ок атпайбыз. Эл жашай берсин, аралашып жашай берсин деп. Энди бу жерде мана Өзбекстанда бу окуя жарытылмады. Подробно уз бир аз бир сатыр берди. Шуну жарытышка холис, жарытышка аракет кылган журналист Өзбек Метро, Өз Метроном нашры жапып коюлду ва Сергей Яшков muammolarga duch keldi. U harbiy prokuraturaga so'roq beryapti hozirgi kunlarda. Sergey Yeskovni aytishicha bu masalada muloqot lozim, ya'ni gaplashib buni harakat qilish kerak, ya'ni miltiq bilan emas. Yeskovni gaplarini eshitsak. Я считаю, что надо наладить диалог с соседями в первую очередь. Диалог на всех уровнях, в первую очередь на политическом уровне и на уровне человеческом, на уровне служб, на уровне контактов. Надо искать пути, которые способствуют укреплению добрососедства и не способствуют эскалации напряженности. Вот это мое мнение. Сергей Яшковның фикерләре иде, яхшы кошнычылык хакыдагы фикерләр. Энди Сергей Яшков бу халатны яхшы, нима диде ки, бер халыс яраткан булса, айны пайтта экстремистик рухтагы фикерләр хам бар, Венера, мәсәлән, өткән хафта Кыргызстан хөкүмәте Харакат нет дигән сайтны ябып койды. Ике дәүләтне, ике милләтне бер-бердән узаклаштыра дигән kamchiliklari bor deb yopib qo'ydi. Ya'ni bu narsani ham tan olish kerak. Lekin O'zbekistonning aybi nimada? O'zbekistonning ham aybi bormi bu sohada? Buni Anvar Nazirovga berdik, toshkentlik siyosatshunos Anvar Nazirovning fikrlariga. O'zbekistonning aybi nimada? O'zbekiston hukumatining aybi shundaki, O'zbekiston hukumati boshida o'sha Qirg'izistonga masalaga yetib o'tdim. Yashayotgan o'zbeklarning muammosiga e'tibor beryapti. Hozir ham bermayapti. Kitob talab qilyapti. Yordam bermeydi deydi. Mana men informatsiya chiqdi Qirg'izistonda o'zbek maktablari yopildi. A bizda shu to'g'risida bir pozitsiya bormi bizda yo'qmi? Je bo'lmasa kitob darsliklarini yordam berishga axir O'zbekistonda bu problema emas, imkoniyati bor. Tojikistonda yashayotgan o'zbeklarga a bular ham kim bo'lmasin, bular o'zlari so'rashyapti bizga yordam berdi. Zarnaybiz shundaki biz boshida o'shanda reaksiya bermadik.
Kırgızistan'da boşlayarken vaziyarayanları bir maddik. Bu demagogiya mana avara bo'ladi ko'plar bizda. Bitta hukumatdan mustaqil shaxslar mustaqil kuzatuvchilar edi. Voy, men o'zim eshitgan mashuda. Biz borib Qirg'izistonga yaxshi gapirsak, biz sizlarga da'vo chegaradan nima chegara nimalarga hech qanaqa da'vo yo'q. U bunga bepul. U naqa narsani siz qozoq siz tushunib muzokara borib tushunmovchiliklarni yo'qotish mumkin, bu hech qanaqa muammo. U agar siz buni Qirg'iziston hozirgi hukumat ketib uni sertifikat shunaqa etsangiz, bu foydasi yo'q. Bu shunaqa bu kasalki bu boshingizga chiqazib oldik deb mana shu mamlakatda to'g'risini qo'pol sodda bo'lsa aytaman, bizani shunday aybimiz bor, vaqtida javob bermadik. Vaqtida o'shanda boshlanib kelayotganda chegaradan hududlardan chiqib O'zbekiston armiyasi kiritilganda qanaqa bo'lmasin hech qanaqa ODKB aralashmasdik. O'zbekiston umuman yo'q tashkilot. Qo'shmalikan aralashmas. Qirg'iziston hukumati va o'sha to'dalar, Qirg'iziston janubidagi millatchi to'dalar kuchchidan aradim, ishlamani tamomlaydi. Bu ham bitta fakt. Bu ham bitta fakt. Shuni ham bilish kerak. U kuchchi tan olishgani rasmiy Bishkek kuchi yetmayapti o'shani to'xtatishga. Boshqa mamlakatlar, mintaqa umuman xalqaro tashkilotlar bunga aralashmaydi. O'sha haddan tashqari quturib shunaqa to'dalar mana hozir qilyapti, shuni o'zini qilig'ini ko'rsatyapti. Bu hozirgi, bu o'sha vaqtida aytilgan, kelajakni hozir sizlar boldini olmadinglar, mana o'zinglar ko'rasizlar. Yana nima bo'ladi 1-2 yildan keyin? U urushga olib kelsa-chi? Biz istamaymiz urushni, lekin u tomondan kelishi mumkin. Har doim 2-3 urushda chegarachini o'ldiraversa, undan keyin kelib bostirib kirsa, a u yerda aholisi nima deydi O'zbekiston aholisi? Hukumatni ayblashga tushishi mumkin. Nimaga sizlar bizlarni himoya qilmayapsizlar deb. Uni oqibati qanaqa bo'ladi? Endi Alvar Nazirov savollar bilan javob berdi. Men tarjima qilib qo'yib sizga. Rasmiy Bishkek kuchi yetmayapti dedi. Ya'ni sizning fikringiz qanday? Ya'ni siz boya aytdingiz, tiyim qo'ya olmayapti, o'q otma deb. Ya'ni rasmiy Bishkek ham ayta olmayapti. O'zbekiston ham ayta olmayapti. Ya'ni buni qanday? Ertaga problema davom etmasligi uchun nima qilishimiz kerak? Bu aytayotgan fikrning chindigi bor. Rasmiy Bishkekda rasmiy Qirg'izistonning biyligi biroz alsiz. Biroq o'shol Ошчалабат баткенде чегараны кайтып аткан чегарачылар алар Оштун мэрине же Оштун губернаторуна башыйбейт. Алар Бишкекте отурган чегаранын жетекчилерине башыйет. Ошондуктан ал чегарачыларга да ошол Бишкектин алсыздыгы таасир этип атат деген бул туура эмес пикир да. Ош Жалабат баткенге балким бийликтин алсыздыгы сезилер облустук деңгээлде, бирок чегарачыларга ал таасир этпейт да. Бул окуялар негизи мына биз бир эксперт менен сүйлөштүк келерде. Былтыр 6 айдын ичинде 12 инцидент болсо кыргыз өзбек чек арасында. Быйыл 36, 3 эсе көп болуп кеткен. Бул негизи абдан курчуп кетти. Буга бир Кыргызстан менен Өзбекстандын өкмөтү бир жакшы ниет менен отуруп сүйлөшүп чечпесе, жана экөөбүз айткандай жок дегенде, угатышпайлы. Бул чек аралар биздин кайсы бабабыздан калганын ким билет? Талашпайлы. Ушул талаштуу ойдон кала берсин. Ушул ойдон тоңдуруп коёлу. Талаштуу жерде кала берсин. Угатышпайлы. Макул камасын, макул колун бурап бир жаза берсин, айыппул салсын, бирок атпасын да. Энди Чеховнун китабында шунака нима бар? Чеховда бар. Мылтык атылып турган болсо, биринчи сахнада, у акыркы сахнада у атылыш керек деди. Яны чегарадан мылтык керек эмес деген нерсени түшүндүм сиздин гапиңизден. Энди эшиттирсимиз эми нихоясыга жетипти. Камуран ака Ташкенттен. Chegaradagi miltiqlarga sizning munosabatingiz, ya'ni o'shani otilmasin degan bir qarorga kela olamizmi? O'q otilmasin, til yordamida, siyosat yordamida munosabat quraylik degan bir orzu istak mana Veneraxonni. Kamilon aka, biz bu yerda natijasi bilan sababi masalalarni bir-biri bilan adashtirib yuboryapti. O'sha chegaralarni masalan bo'lish masalasi ham hech kerak emas masala edi. Buni butunlay boshqachasi hal qilish mumkin edi. Tashqi kuchlarni ajratish natijasida masalan o'sa siz Yunon anaqa demokratiyasi haligi qadimiy Yunon ertaklaridan bilasiz. Agarda masalan xudoni ularni o'rtasida urush chiqaradigan bo'lsa, o'rtaga bitta olmani tashlab, qani qaysi bittalariniki mana shu olma. Natijasida Troya urushi kelib chiqqan, 300 yil davomida o'sha urush davom etgan. O'shaning uchun bu chegara masalasi ham sun'iy ravishda o'ylab chiqarilgan va tashqi tomondan ta'sir ko'rsatadigan mamlakatlar tomonidan uyushtirilgan bir provokatsiyadan boshqa narsa emas. Endi bu yerda Qirg'izistonga nihoyatda masalan achinarli bir qarash bilan biz e'tibor berishimiz kerak, chunki Qirg'izistonda yuzaga kelayotgan hukumatlarning hammasini Moskva olib kelib qo'yyapti. O'sha oxirgi prezident Almaz Atamboyev ham o'sha Moskvani Kremlni qo'llab-quvvatlashi o'sha pulga hukumat deb. Bugungi kunda agarda Moskva Kremldan turib
O'zbekistonga qarshi propagandalarning to'xtatlarini, chegarada ochman to'xtatlarini esa o'sha kunning o'zi o'zidan o'zi to'xtab qoladi. Buning uchun odamlarning fikri u yerda atrofda mana qo'shin nima deyaptimi, qo'shin nima hech qanday keragi yo'q masala. Yo, o'shani o'sha narsani o'zimiz hal qilsak bo'lmaydimi, deyapman. Ya'ni jamoatchilik, mana Yeskov aytdiki, odamlar orasidagi muloqot yordamida. Bo'ladi, hammasi bo'ladi. Bo'ladi. Faqat masala mohiyatini tushunish kerak, xalqqa buni yetkazish kerak. Mana masalan, yaqin vaqt ichida O'zbekiston bilan Qirg'iziston o'rtasidagi munosabatlar nihoyatda og'ir ahvolga keladi. Natijasi nima bilan tugashini biz hozir bashorat qilishimiz nihoyatda qiyin. Men buni nimaga aytayapman? Chunki to'polon asosan Sirdaryoning suv ustiga chiqyapti. O'zbekistonning butun taqdiri o'sha Sirdaryoning suvi bilan bog'liq. Lekin o'sha yerda qurilayotgan hozir qurilayotgan masalan o'sha tigaligi suv ombori kimni puliga qurilyapti? Rossiyaning puliga qurilyapti. Endi u yerda turib qurilayotgan GESni 100% asosini hozir kimga berildi? Rossiyaga berildi. Ayrta mendi yoz vaqtida suvni masalan Sirdaryodan olamiz, bu yoqqa tushiriladigan vaqtida u Rossiyadagi o'sha ashyodorlari boshqalari ya bizga pul kerak, biz Qirg'izistonga o'shalarni shu to'g'lib otishamiz kerakmi chegarada? Mana Kamron aka, o'shalarni otish kerakmi? Albatta miltiq qo'llash kerakmi degan. Hech kim yo'q, lekin birinchi navbatda men masalan, meni birinchi eshitgan xabarim bir tojik yigitini o'sha yerda otib tashlashdi, oti baxtli deyishdi. Odam millik nuqtai nazaridan O'zbekiston hukumati kechirim so'rash kerak edi. O'shani operatsiyaga hamma yordam berish kerak. Xuddi shunga o'xshagan. Ya'ni kechirim so'rash kerak. Oldin otdimi, O'zbekiston oldin otdimi, uni nima farqi bor? Lekin qirg'izlarni o'qidan oldi-yu bizdan chegarachilarimiz. Demak, Qirg'iziston hukumati zudlik bilan kechirim so'rash kerak va bularning oilasiga yordam berish kerak. Mana shunaqa odamgarchilik nuqtai nazaridan agar yondashilsa hammasi bo'ladi. Rahmat. Lekin kechirim so'ragandan ne foyda chiqadi? Ertang qayra atishaverishavi? Atishuni taptaqir to'xtatish kerak. Nima foyda kechirim so'ragandan? Otishuni to'xtatsa bo'lmaydimi, deyapti mana Veneraxon. Otishni to'xtatish tepadagi ko'rsatmaga bog'liq, tepadagi ko'rsatmaga. U chegarachilar o'zidan o'zi otib tashlayvermaydi. Masalan, bir kun masalan o'sha chegarada masalan u yoqqa o'tib bir molni haydab yurgan bir aniqa u bu bo'ladigan bo'lsa, aka otimni ham izlaydi, osmonga otadi. Ertaga tepadan buyruq bo'ladi, nima osmonga otding deydi. Endi nima Kamron aka, biz Sanjarbek bilan bog'lansak? O'sha joydagi Sanjarbek. Tili ko'rsatmaga bog'liq hammasi. Ha, rahmat. Kamron aka, endi eshitishimiz oldida Sanjarbek, biz eshityapsizmi? Eshityapman. Endi mana Hemingwayning bitta gapi bor. Alvida qurol degan, kerak emas qurol degan. O'sha urush haqida kitob yozganida Veneraning gapi ham shunaqa bo'lyapti. To'xtasin qurol, o'q otilmasin, deyapti. Va chegaradagilarning bunga fikri qanaqa? O'q otmaslikning iloji bormi? O'q otmasdan gaplashib, muomala bilan hal qilishning iloji bormi? Men jurnalist sifatida bunga bir shaxsiy fikrimni bildira olmayman, lekin odamlar nima deyapti o'sha yerdagi odamlar? Odamlar albatta endi o'q otilmasligini tarafdori. Mana shu mavzuda ekspertlar bilan bir qancha ekspertlar bilan gaplashganda menda bir xulosa chiqyapti-da, shuni aytsam maylimi hozir? Bu mayli, bemalol. Shu chegarada bo'layotgan otishuvlar, o'zaro bo'linishlar, chegarani yopiq turishi kelajakdagi qandaydir bir kattaroq bir nizolarga sabab bo'lishi mumkin degan fikrlarni bildirishyapti-da mahalliy ekspertlar. Bu qanaqa ma'noda? Sen qirg'izistonliksan, men o'zbekistonlikman, sen falonsan, men tutmadonman degan o'zaro bo'linishlar bilan kelajakda bir o'sha hozirgi bo'linishlar kelajakda qandaydir bir kattaroq bir nizolarga chirchataqlar konfliktlarga keltirib chiqarishi mumkin degan fikrlarni shu ekspertlar aytishyapti-da. Mayli, endi nima deydi uni? Mana shu Ramazon paytida har holda bir biridan kechirim so'rab o'sha kechirimni ham foydasi bor va shu bilan birga bir qonun yo'li bilan to'xtatib qo'yish kerak, o'sha qurol ishlatilmasin. Chunki og'a ini, qan qarindosh, quda anda mamlakat. Har holda bu narsani aytishimiz kerakda, shu narsaga borish yo'lidan qadam tashlash iloji bormi? Suhbatimizga mana Kamoliddin siz bir yakun yasab bering, ya'ni bir xulosaviy fikr bormi? Chunki bir-biriga o'q otgan, bir-biriga urush qilgan Fransiya bilan Germaniya o'rtasida bugun chegara yo'q. Siz buni mana o'sha yerda turib ayta olasiz mana Kamoliddin. Bizlar o'tmishda urushmaganmiz bir-birimiz bilan. Fransiya bilan Germaniya o'rtasidagi munosabatlar juda ham uzoq bo'lgan evolyutsiyani bosib o'tdi. Ana Venera xona aytayaptiki, o'q otishni to'xtatish kerak deb. Lekin o'q otishni to'xtatishdan oldin qirg'inni oldini olish kerak edi. Ikki marta mikrogenotsid bo'ldi. Xalqaro qonunchilik bo'yicha
insoniyatga qarshi jinoyat deb topildi. Ya'ni xalqaro komissiya shunday deb e'lon qildi. Ya'ni dunyo tarixidagi eng katta ikkita jinoyat bo'ladigan bo'lsa, o'sha ikkita jinoyatdan bittasi. Yo'q, shularni unutib, ertangi kunni o'ylayapman. Ertang shunaqa bo'lmasligi uchun nima qilish kerak? Mana shu O'zbekiston millati, o'zbek millati emas, O'zbekiston millati ikkita qirg'in natijasida bugun travma olgan va Qirg'iziston hukumatı, Qirg'iziston hokimiyati va Qirg'iz millati yarashuv protsessini boshlagani Qirg'izistonda. Yarashuv protsessi bu juda ham jiddiy bo'lgan xalqaro tajriba. Ya'ni aybdorlarni topish va ularni real jazolash va shu orqali o'sha jabr ko'rganlarni reabilitatsiya qilish. Bugun Qirg'izistonda bu narsa mutlaq yo'q. Buni xalqaro komissiyalar va xalqaro kuzatuvchilar aytyapti. Va bu narsa bo'lmagunicha bu konflikt davom etaveradi. Qirg'iziston, qirg'iz millati o'zining strategik manfaatlaridan kelib chiqib, O'zbekiston bilan va o'zbek millati bilan yaxshi bo'lish kerak. Mana Afg'oniston Kamaliddinga yaqin. Kamaliddin. Nima Kamoliddin? Veneraning gaplariga. Venera sog'indiq qizi. Kamaliddin, chegaradagi otishuvlar 1990 yıldan başlap gelatat. Minaga jarılıp kança kişi öldü. Baldar, ayaldar. Oşolardın bari, oşol tınş yaşap atkan eldin ortosunda mamlege buzukuluk kılıp atat. Oşol çegaradagı atışuular, oşol çegarada beygünü adamda atıp salıp öltürüp salgandar. Oşolardın bari, oşol eki tınş yaşap atkan eldin ortosunda mamleni buzup, oşunda siz aytıp atkan konfliktlerge sebep olup berip atat. Ya, siz bir tane sani düşünün, O'zbeklar qirg'izlarni qirg'in qilmayapti. Siz to'g'ri tushuning. 90-yil yilda qirg'in boshlandi va o'zbeklar qirg'in bo'lindi Qirg'izistonda. Ya'ni Qirg'izistonda emas, O'sh bilan Jalolobodda, bu Qirg'iziston emas bu. Tushundingizmi? Konfliktlar talqilayotamizda. Ikki masala o'g'a. Yo'q, yo'q, nima? Bir-biriga baylanishi bor, biroq siz aytayotgan o'sha ulu taraq ikki qirg'iz-o'zbek janjalini yaxshi iliktagan yo'q, o'shon uchun chegarada otishuv bo'lyapti deb turavi. Men aytayotgan buning teskari sababi da bor. Ушу чегардагы атышуулар ушул Ош Жалабатта тынч жашап аткан элдин ортосундагы мамилени бузуп атат. Чегардагы атышууларды токтотуш керек. Энди бу муаммолор ундан анча алдын башланган да, билесиз. Ош менен Жалабат азыр билесиз, Ош менен Жалабатка машина менен бара албайсыз. Анткени ортосундагы жолду Өзбек чегарасы, Өзбекстан чегарасын коюп жаап салган. Мурда 45 мүнөттө бара алсаңыз, азыр машина менен 3 саатта араң барасыз айланып. Ошолордун баары элдин жашоосун таталдаштырып, элдин кыжырдануусун пайда кылып атат. Эки өлкөнүн өкмөттөрү ошонго саясатты тогрулаш хакында кетипти. Өзбекстан давлатыны ва Өзбекстан миллетини, өзбек миллетини айбы эмес, бу Кыргызстандын ички муаммолору, яны Кыргызстан давлатчылыгы ва кыргыз миллети колудан жасаган ва тафаккуру менен хасыл кылган фундаментал муаммолор. Яны мана караң, Афганистанда 4 миллионго жакын өзбек бар, Тажикстанда бир анча өзбектер бар, лекин бир атасы кыргын болуп жатканы, бир атасында мана шундай қонлы тоқнашулар болуп жатканы, бул болмайды деп ойлойман. Биздин тарыхыбызда өзбек-тажик, тажик-өзбек мунасабатында эч качан кыргын болмаган ва эч качан бир-бирине кырыш болмаган ва эч качан қонлы тоқнашуу болмаган. Мен өзүм Самарканддан, бизде канча тажикларыбыз бар. Эң бир-бириге жакын болгон миллеттер эки тилде гаплашады. Улар фарси, биз туркий. Lekin bitta masalan Turkiya bo'lgan qirg'izlar o'rtasida qancha muammo bor, lekin o'zbeklar bilan tojiklar o'rtasida hech qachon muammo bo'lmagan. Bu qiziq-ku, to'g'rimi? Mana shu savol. Xo'p, endi bu bugun savollar ko'proq bo'ldi javoblardan ko'ra. Afsuski, qo'shnilar tanlanmaydi. O'zbek-qirg'iz chegarasidagi tarang vaziyat yechimi nimada degan savol javobini izlab yanada ko'proq savollarga duch keldik va asosiy xulosani Venera berdi. Mana Kamron aka buni qo'llab-quvvatladi, ya'ni o'q otishni to'xtatish kerak qaysi bir shaklda bo'lsa ham. Shu, ya'ni otash kesim haqida gap ketyapti. Siz yarashuv dedingiz. Yarashuv degan so'zda ham menimcha yomon narsa emas, Venera. Ya'ni ikki urushgan odam yarashsin va ertang mana shu bo'lgada tinch yashasin. Mana shu haqida gap bo'ldi. Yana Kamron aka, sizda bir fikr bormi? Toshkent. Mani fikrim shundan iboratki, avvalgi fikrimni yana qaytaraman. Bu ketma-ket o'zgarayotgan qirg'iz hukumatlarining, ketma-ket almashayotgan qirg'iz hukumatlari bir qanaqadir o'sha siyosiy toifalar, boshqalar bir o'zini jiddiy fikrga ega bo'lish kerak. Ya'ni bu Moskvani anaqasini ko'rsatmasini ish qilish kerak emas. Lekin shuning ichida men bitta narsani bir xursandchilikka yaqinroq bir xabar ham aytishim mumkin. Manasdagi Amerika bazasi chiqib ketgandan keyin respublikalar o'rtasidagi taranglikni kamayishini kutishimiz mumkin. Yana bitta narsa shundan iboratki, xalq diplomatiyasi degan narsa bor.
Agar da bugungi kunda Almas Atambayev bo'lsa, masalan, Moskvani puliga, Rossiyani puliga qarab turib ish qilayotgan bo'lsa, lekin u yerda baribir jurnalistlar bor, baribir xalq bor. Mana biz o'zimiz oradagi munosabatlarni boshlashimiz kerak. Dialoglar boshlash kerak. Mana mana shu hozirgi gaplashganga o'xshagan gap-so'zlar, so'zlar, diskussiyalarni ko'proq olib borish kerak. Nohukumat tashkilotlari o'rtasidagi munosabatlarni kuchaytirish kerak. O'sha 91-yilda bo'lgan qirg'inda biz O'zbekistondagi norasmiy tashkilotlar bilan Qirg'izistondagi norasmiy tashkilotlar Olmaotada uchrashganmiz, qozoq birodarlarimiz tashkil qilib bergan. Ana o'sha yerda qirg'iz birodarlarimiz aslida voqea nima bo'lganini bizga aytib bergan. Ana o'sha yerdan biz kim tomonidan qilingan, qanaqa uyushtirilgan. Rahmat. Komran Ali fikrlari Toshkentdan eshitirishimiz nihoyasiga yetdi. Qo'shnilar tanlanmaydi. O'zbek qirg'iz chegarasidagi tarang vaziyat yechimi nima degan savol javobini qidirdik. Eshitirish qatnashchilari Kamoliddin Rabbimov, Sanjar Eraliyev, Komran Aliyev, O'rozbek Moldaliyev va Anvar Nazirovlarga tinglovchilar nomidan rahmat aytaman. Shu bilan birga eshitirishda qatnashgan Veneraxon Sog'indiqiz sizga ham rahmat. O'ylaymanki, bu munosabatlar yechimi bor, ya'ni biz siz bilan birga o'tiribmiz, men telefonda gaplashyapmiz va shu gaplashimizning o'zi bir qadam. Rahmat hammaga, sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Tinchlik, omonlik bo'lsin. O'zbekiston va Markaziy Osiyodagi siyosat borasida qit'alararo muloqot. Ozodlikning qurultoy eshitirishida. Bugungi kun oldimizga qo'ygan savollarning siyosiy javobini siz bilan birga qurultoyda qidiramiz.